13-14 aprel kunlari samarqand shahri yana katta uchrashuvlarga maydon bo'ldi lekin bu safar davlat rahbarlari emas bir qancha davlatlarning tashqi ishlar vazirlari samarqandda uchrashdi. 13-14 aprel kunlari bir vaqtning o'zida 3 ta formatdagi uchrashuv bo'lib o'tdi birinchi uchrashuv mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashqi ishlar vazirlarining kengashi uchrashuvi bo'ldi ya'ni mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasida bir qancha tashkilotlar yoki formatlar mavjud ya'ni davlat rahbarlarining kengashi bosh vazirlarning kengashi tashqi ishlar vazirlarining kengashi maxsus xizmatlarning kengashi va boshqa bir qancha ko'plab formatdagi uchrashuvlar samarqanddagi uchrashuvda tashqi ishlar vazirlari ko'rishib gaplashib olishdi mustaqil davlatlar hamdo'stligining umumiy dinamikasiga e'tibor beradigan bo'lsak u tashkilot ham yildan yilga e, biroz bo'lsada torayib borayotganini ko'rishimiz mumkin sovet ittifoqi qulaganidan keyin uchta boltiq bo'yi davlatlari hech qachon mustaqil davlatlar tashkilotiga kirmagan lekin samarqanddagi uchrashuvda yana boshqa uchta davlat ishtirok etmadi bu gruziya chunki saakashvili davrida mustaqil davlatlar tashkilotidan gruziya chiqib ketdi va ukraina 2014 yilda ukrainaning Qrim yarim oroli anneksiya rossiya tomonidan anneksiya qilib ya'ni tortib olingandan keyin ukraina ham mustaqil davlatlar tashkiloti uchrashuvlaridan bosh tortib keladi va uchinchi davlat bu moldova moldovaning ham bir qancha o'sha bo'lgunchi hududlari sababli uning rossiya bilan munosabatlari juda ham chigal va shuning uchun samarqand uchrashuvlarida moldova ham ishtirok etgani yo'q demak mustaqil davlatlar tashkilotidan markaziy osiyodagi beshta davlat kavkazdagi ikkita davlat ya'ni ozarbayjon va armaniston belarussiya va rossiya davlatlari ishtirok etishdi bu uchrashuvda demak mustaqil davlatlar hamdo'stligi ya'ni postsovet hududidagi savdo iqtisodiy ya'ni sanksiyalar ostidagi rossiyaga bosimlarni yumshatish borasida rossiyaning bir qancha e, demakki intilishlari olg'a surildi ikkinchi yirik uchrashuv bu e, afg'oniston va uning qo'shni bo'lgan davlatlari ya'ni bu eron islom respublikasi xitoy xalq respublikasi demak o'zbekiston tojikiston turkmaniston va rossiya federatsiyasi hamda pokiston afg'onistonning qo'shnilari o'rtasidagi tashqi ishlar vazirlarining uchrashuvida afg'onistondagi vaziyat tabiiy ravishda muhokama qilindi afg'oniston hokimiyatiga Taliban kelganidan keyin mana o'rtada salkam 1.5 yildan oshayaptiki, lekin hali u dunyo hamjamiyati tomonidan tan olingani yo'q natijada afg'onistonga tegishli bo'lgan katta miqdordagi pul mablag'lari amerika qo'shma shtatlari tomonidan muzlatib qo'yilgan va bu o'rtadagi demak amerika qo'shma shtatlari va tolibon o'rtasidagi muzokaralar hali tugagani yo'q lekin dunyo hamjamiyati avvalambor qudratli davlatlar tolibon siyosiy tizimi oldida oldiga bir qancha muhim shartlar qo'ygan avvalgi shart birinchi shart bu afg'onistonda inklyuziv ya'ni hamma afg'oniston jamiyatidagi barcha etnik guruhlar va siyosiy kuchlarni qamrab oluvchi hokimiyat shakllantirish ikkinchi talab afg'onistondagi xotin qizlarning haq huquqlarini tan olish va ta'minlash va keyingi talablar bu sobiq afg'oniston hokimiyati hukumatida ishlagan shaxslarni ham repressiya qilmaslik va ularni yangi afg'oniston ma'muriyatida ishlash imkoniyatlarini berish va demakki mana bu afg'onistonning qo'shnisi bo'lgan davlatlar afg'onistonda inklyuziv hokimiyat hukumat shakllanishidan işte manfaatdor sababi bu afg'onistondagi ijtimoiy iqtisodiy va və siyosiy vaziyatni barqarorlashtirishga yaxshigina yordam beradi chunki Taliban hokimiyati hukumatga ya'ni hokimiyatga Taliban kelganidan keyin u yerda anchagina bir tarkibli hokimiyat o'rnatildi asosan bu pushtunlar hokimiyati va diniy qarashdagi diniy konservativ qarashdagi siyosiy kuchning qarashlari hokimiyatga keldi boshqa qarashlar va boshqa etnik manfaatlar bugungi kunda o'zining to'laqonli ifodasini topayotgani yo'q dunyo hamjamiyati jumladan markaziy osiyo davlatlari ham mana shu qo'yilgan talablarning bajarilishidan juda ham manfaatdor chunki misol uchun oldingi afg'oniston ma'muriyatida ashraf g'aniy yoki hamid karzay davrida afg'onistonda o'zbek tilida chiqadigan ommaviy axborot vositalarining soni juda ham ko'p edi yuzlab gazetalar va o'nlab radio tele va telekanallar bemalol faoliyat ko'rsatar edi alisher navoiy kuni mavjud edi o'zbek tili milliy bayram sifatida nishonlanar edi sobiq prezidentlar o'zbek tili milliy bayrami kunida o'zbek tilida afg'onistonlik o'zbeklarga murojaat qilgan holatlari ko'p bo'ldi lekin tolibon hokimiyatga kelganidan keyin mana bu erishilgan yutuqlar bugungi kunda yo'qotildi va shuning uchunki mintaqa davlatlari jumladan o'zbekiston ham afg'onistonda inklyuziv hokimiyat hukumat bo'lishidan juda ham manfaatdor avvalambor bu afg'onistonda barqarorlikni ta'minlaydi u yerdagi etnik manfaatlarning tillarning manfaatini qondirishga imkoniyat beradi va bu orqali afg'onistonda ichkarida ijtimoiy iqtisodiy zo'riqish yoki portlashlar qolaversa fuqarolik urushi bo'lishini oldini oladi va inklyuziv hokimiyat afg'onistonda inklyuziv hokimiyatning tuzilishi bu dunyo hamjamiyati tomonidan afg'oniston tolibon rejimini tan olinishiga imkoniyat beradi va natijada afg'onistonning tashqi dunyo bilan aloqalari normallashib boshlaydi qolaversa o'zbekistonning alohida bir manfaatlari mavjudki afg'oniston bilan bog'liq bo'lgan bu transport koridorlarini o'rnatish va geoiqtisodiy loyihalarni yo'lga qo'yish biz bilamizki o'zbekiston shu paytga qadar keyingi bir yarim ikki asrda faqatgina shimoliy davlat avvalambor rossiya federatsiyasining o'sha demak transport logistika monopoliyasida qolib kelyapti o'zbekiston ancha vaqtdan beri mana mustaqillikka erishganidan beri muqobil transport logistika yo'llarini vositalarini izlaydi bu xitoy bilan bog'lanish bu afg'oniston orqali pokistonga va pokiston orqali hind okeaniga chiqish va turkmaniston orqali bir tomondan eronga va qozog'iston orqali kaspiy dengizi va kavkaz orqali turkiyaga va eronga chiqish yo'llarini har doim o'ylab keladi afg'onistonda to'laqonli demak xalqaro hamjamiyat tomonidan tan olinadigan siyosiy rejimning demakki tartibga solinishi mana shu o'zbekistonning geoiqtisodiy transport logistika loyihalarini amalga oshirishga imkoniyat beradi afg'onistonga qo'shni bo'lgan davlatlarning jiddiy xavotiri shundan iboratki afg'onistondagi ijtimoiy iqtisodiy vaziyat juda ham tarang agarki vaziyat mana shunday taranglashda davom etadigan bo'lsa qaytadan fuqarolik urushi boshlanish xavfi bor lekin dunyo hamjamiyati avvalambor qo'shni davlatlar afg'onistondagi siyosiy tizim ya'ni tolibon tizimini tezda tan olish orqali u yerdagi vaziyatni battar chegarlashtirish niyatida emas ya'ni tan olish bu qo'shni davlatlarga qimmatga tushmasligi kerak aksincha tolibonga qo'yilgan shartlarga erishish ya'ni ularning amalga oshishiga erishish maqsad qilib qo'yilgan samarqand sammitida afg'onistonga qo'shni bo'lgan davlatlar bosqichma bosqich baskış, tolibon rejimini de defakto ya'ni amalan tan olishga qadamlar qo'yib boshladi mana shu kunlarda qozog'iston tashqi ishlar vaziri bayonot berib tolibon diplomatlarni akkreditatsiyadan o'tganligini bildirdi bir qancha davlatlar jumladan pokiston arab amirligi mana endi rossiya federatsiyasi va undan keyin mana qozog'iston tolibon siyosiy tizimi ya'ni ularning diplomatlarini amalan tan olyapti lekin hali birlashgan millatlar tashkiloti doirasida tolibon siyosiy tizimini tan olish haqida gap so'z yo'q bu bilan murakkab bir vaziyat paydo bo'ladi tolibon siyosiy tizimini global bir darajada tan olmaslik yoki tan olish mavjud bo'lmagan holatda tolibon bilan amaliyotda ya'ni amalan hayotda diplomatik aloqalarni yoki diplomatik munosabatlarni izga qo'yish kuzatiladi mana borgan sari dunyoda geosiyosiy raqobat kuchayib boryapti bu rossiya federatsiyasi xitoy xalq respublikasi o'rtasida Iı, global bir maydonda geosiyosiy tandem yoki hamkorlik kuchayib boryapti va uning asosiy maqsadi bu ıı, amerika qo'shma shtatlariga yoki kollektiv g'arbga qarshi turish yevropa ittifoqining o'zida ham ma'lum bir parokandalik kuzatilyapti yaqinda fransiya prezidenti makronning xitoyga tashrifidan keyin makron bir qancha bayonotlar berdi va u dollardan voz kechish vaqti kelganligini yevropa ittifoqi o'zining xavfsizligi va geosiyosatini to'laqonli o'zi ta'minlash kerakligi borasida bayonotlar berdi va mana shu fonda demak saudiya arabistoni va uning yaqin ittifoqchilari bo'lgan bir qancha arab davlatlari neft va gaz oldi sotdilarida dollarda emas milliy va boshqa bir valyutalarda amalga oshirish savdoni amalga oshirish haqida bayonot berib boshladi qolaversa braziliya prezidenti lula da silva dollardan voz kechish vaqti kelganligini ham urg'uladi demak mana bu geosiyosiy tendensiya va yangi bir vaziyatlar inobatga olinsa markaziy osiyo atrofidagi ge, geosiyosiy raqobat ham kuchayotganligini ko'rishimiz mumkin doim takrorlanadigan bir fikr borki markaziy osiyo geosiyosiy chorrahada joylashgan shimolda bu rossiya sharqda xitoy xalq respublikasi g'arbda vashington ya'ni amerika qo'shma shtatlari va brussel janubda esa bu a, global janub ya'ni musulmon davlatlari va boshqa ko'plab davlatlar nazarda tutiladi demak dunyoda chegaralashib borayotgan mana shu geosiyosiy vaziyatda afg'oniston ham geosiyosiy raqobatning markazlaridan bittasiga aylanish potensiali oshib boryapti samarqanddagi tashqi ishlar vazirlari uchrashuvida bayonot berildiki afg'onistondagi yigirma yillik urush bu ə, amerika qo'shma shtatlarining salbiy oqibatlarga gə olib kelgan katta bir eksperiment degan bir bayonot berildi ya'ni u yerdagi vaziyatga ya'ni salbiy baho berildi va mas'uliyat to'laligicha amerika qo'shma shtatlariga yuklatildi sababi samarqanddagi afg'oniston qo'shnilari bo'lmish davlatlar kengashida yoki uchrashuvida bir vaqtning o'zida uchta yirik aksil amerika kayfiyatidagi yoki qarashidagi yoki manfaatidagi davlatlar o'sha bayonotga o'zining hissalarini qo'shdi bu xitoy xalq respublikasi rossiya va eron islom respublikalari va uchinchi yirik demak uchrashuv samarqandda o'tgan bu markaziy osiyo va rossiya federatsiyasi tashqi ishlar vazirlarining navbatdagi uchrashuvi bo'ldi tabiiyki bugungi kunda rossiya federatsiyasi misli ko'rilmagan sanksiyalar va geosiyosiy bosim ostida qolayapti va shuning uchun rossiya vaziyatdan chiqish uchun markaziy osiyo davlatlarini sanksiyalarni aylanib o'tish yoki o'zining iqtisodiy ijtimoiy va boshqa muammolarini yechishda mintaqani bir instrument yoki o'sha aylanib o'tish e, mintaqasi sifatida ko'rishi tabiiy lekin mintaqa davlatlarining manfaatlari albatta anchagina murakkab bir tomondan rossiya bilan savdo iqtisodiy hamkorlik darajasini pastga tushirmaslik rossiya xitoy demak ittifoqchiligida mana bu ikkala ittifoqning kelishuvi ostida mintaqaning yutilishiga imkoniyat bermaslik va mana bu ikkita qudratli davlatni tiyib turish uchun va ularni o'sha geosiyosiy mintaqani yutib yuborishga imkoniyat bermasliki uchun g'arb bilan avvalambor amerika qo'shma shtatlari bilan geosiyosiy hamkorlikni iqtisodiy va geosiyosiy aloqalarni kuchaytirish vazifasi turibdi va bugungi kundagi geosiyosiy vaziyat mintaqada anchagina murakkab va shuning uchunki to'laqonli va shuning uchunki mintaqa o'zining manfaatlarini geosiyosiy va geoiqtisodiy manfaatlarni parvarishlashda ko'p vektorli siyosatni amalga oshirishda davom etaveradim